Ataylab Mayorskiydan yomon yo'ldan yurdim. Mashinada mashinalarga xos bo'lgan, albatta, жесткий lik, ya'ni qattiqlik bor, мягкий emas. Balkim bu yerda zavod tomonidan 235 75 17,5lik ballon ja bo'lmasa 225 qo'yib chiqarilganda, bunga qaraganda kamroq bo'lishi mumkin. Lekin ressorlar ko'p bo'lganligi uchun, albatta, sal жесткий roq. Bu degani o'sha yukda yaxshi yuradi degan ma'noni bildiradi. Yuk bilan mana shu sakrayotgan яма lar, albatta, kuzatilmaydi. Bunchalik kuzatilmaydi. Mana, do'stlar. Mana bahor keldi. Jonivorlar ham ko'chaga chiqdi. Hamma yoq yam-yashil. Chiroyli.